Sen yaratgan olamu inson güzel, sen yuborgan Mustafa Qur'on güzel, sen buyurgan har amal iymon güzel, ruhlari ichra sunganing vijdon güzel, bu güzelliklar jamolingdan sening. Her ishing, her so'zu ahkoming buyuk, hem jazoing hem de inoming buyuk, qilganing insonga ikroming buyuk, jannatingdek dini isloming buyuk, bu buyukliklar jalolingdan sening. Sen yaratmış ikki dunyoing tugal, her sifating hamma asmoing tugal, barcha manglaylarda imloing tugal, dillar ichra chekkan imzoing tugal, bu tugalliklar kamolingdan sening.